Nimgacham jo'natdim. Nima qiluvdim? Kecham yulduzdan umid qiluvdim, qoshini ko'zini chizganimga qarz dedi u. Bir ikki kunda beraman dedi, pulim yo'q dedi, kvartira puli berib qo'ydim dedi. Patentini to'labdi. Keyin kecha Reyestrda olsun, nega patent to'laydi? Yo'q, ochilibdi. Долбоёб ekan, kecha ko'rdim man nimasini, aminasini, reyestr emas ekan. Keyin anavi nima, bor pulimni kecha 2000, 2,5 ming tashlamoqchi edim. Registratsiyasi qanday chiqdi? Cobalt nima, yashil turibdi hammasi. Cobaltdan $100 qolib ketdi. Kimga olib berdimku mashina Shohjahonga. O'shandan $100 qarz qolib ketgandim. O'shani 2600 qilib tashlab yubordim. Mayli, qarz yomon dedim. O'shaning uchun bir tinsiz qolib ketdi. Ha, sertifikasi вообще четко chiqdi. Chiroyli bo'lib qoldi, e. Strikalar qilib qosh odam ochib turar ekanda. Qosh chiroyli bo'lib turib, qoshi chiroyli bo'lib, bunday samuray bo'lib chiroyliroq bo'ldi, lablari qizarib bunday. Anu bugun shu Yulduz tanishi bor ekan, labini chizdirmoqchi ekan ikkita qiz. Ikkalasi ham qarz deyapti. Man aytdim, hech bo'lmasa bittanglar qarz beringlar, kraskani puli chiqsin dedim. Aldab qo'ydim nima qildim. Конечно. Mubina opa, Mora bo'lsin, siz bilan yaqinroq bo'lsak bo'ladimi deydi. Voy meni qalbim, qalbim keng meni. Nima Mora bo'lsin? Men tentak bo'lib qolarkanman pulim bo'lmasa do'stim. Yuraklarim siqilib, bir u yoqqa yotaman, bir mamutlarga yotib olaman-da, yuragim siqilib qoldi. Ha, nima bo'lyapti dedi akam aytadi. Pulim qolmay qoldi dedi bechora akam. "Voy, kartamda 3000 bor ekan, 1,5 ming sanda tashlab beraman, 1,5 ming o'zimda" deb bechora 1,5 ming tashlab berib ketdi. Refresh, good morning. Onasini emsin. Bir oy, 2 oy ichida onasini emsin. Ketaman O'zbekistonga. Good morning. Voy, thank you much. Thank you much. Ha, qandaysiz? Yana men bilan urushmoqchimisiz? Qarang, sizlavonman. Mani sansirama. Sansirama, mani sizlavonman. Urushamiz, ha. Sansirama, sizla mani. Good morning much. Murramchem, sen ham sensirama, mani sizla. Mani avayla. Ko'zingga sur. Balki aytib bo'ladimi, taqdir taqozosi bilan san Amerikadasan, man Moskvada, taqdir taqozosi bilan shunday O'zbekistonga borib meni yaxshi ko'rib qolsang, keyin men ham seni yaxshi ko'rib qolsam, qanday meni ko'zimga qaraysan? Mashinangni qachon minamiz? A, o'lib ketsin, shuni qutulolmay, o'lib ketolmay o'tiribman O'zbekistonga.